Assalamu alaikum. Kanalım görüşkevsler. Bugün fasul salatı təyirləb görsət vermək mən. Kurutulgan fasul. Yaşılab, yuvub, tozalı var gəndəkən, krant təqidə. Suğa, bir sutkaya üytüb qoydum. Yumşab olub, yeniyəm tez roh pişədi. Üytülməsə, cüdəyəm qıyım boladı pişi. Şünge, bir sutka türədi şu usuldə. Ettəs günü yana bir çaykab yuvar gəndəkən, qazda orta olovda pişirib aldım. Süzib aldım kastrulkadan. Sabzavotlarımızı torgab tayyorlab olgandim. Fasulni tarelkaga solib, üstiga sabzi. Restoranlarda bunchalik sabzavotga boy qilib tovoqqa solib olib kelishmaydi, faqat piyozni o'zi bilan olib kelishadi. Domashniy narsa, ya'ni ham sabzavot ko'p bo'ladi. Ustiga pomidor i piyoz. Piyozga o'zingizlar suygandek xolasanglar murch, xolasanglar petrushka to'rgab turib, solishi, ya'ni solib aralashtirsanglar bo'ladi. Ustiga achchiq qalampir, uni ustiga tuz, uksus, vinogradniy uksus yoki olmalik 3 qoshiq, agar ko'p keladi desanglar 2 qoshiq solsanglar ham bo'laveradi. 3 qoshiq zaytinyog'i. Zaytinyog'ini o'rniga pista yog'i solinsa bo'ladi, agar topa olmasanglar, faqat bu salat zaytinyog'i bilan tayyorlanadi. Limon. 2 tuxumni pishirib, suvda qaynatib turib, keyin maydalab, ustiga to'rgab yasalsa ham bo'ladi. Tuxum somadim men. Sizlar suysanglar, ustiga tuxum solsanglar ham bo'ladi. Limonni suvi. İ kunjutli masla bo'lsa kerak bu adashmasam. Kunjutni yog'i ko'rganlarda tahin deyiladi. Shu narsani sepdim. 2 qoshiq ustiga soldim. Keyin yana 2 qoshiq soldim, chunki biz yaxshi ko'rganimiz uchun ko'p-ko'p solinadi. Ustiga shu usulda chiroyli qilib yasab qo'ydim. Yoqimli ishtaha. Mana ko'rganlarda tayyor. Videom yoqqan bo'lsa like tushiga bosh, esinglardan chiqmasin. Yangi videolarda ko'rishguncha hozircha yaxshi qo'ylar, sog' bo'linglar.